Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz, kanalimizga xush kelibsiz. Biz sizlar uchun bugun Tesla modellarimizni ko'rsatib o'tamiz. Juda ham chiroyli qilib ishlangan Tesla modellarimiz, qo'llari, dizaynlari ham e'tibor berib qo'yasizlar. Videoni boshlashdan oldin bittadan like bosib, kommentariyaga o'z fikringizni yozib qoldiring. Materiallari ham juda ham chiroyli materiallardan tayyorlangan bo'ladi. Mana ko'rib turibsizlar. O'tiradigan yerlari ham pampers пружинада juda ham chiroyli qilib ishlangan. Ichlari 100% сосна va ДСП dan yig'ilgan, ichlari baquvvat. Ularni xohlagan ranglaringda tayyorlab beramiz. Ranglarimiz ko'p, xohlagan rangingizda tayyorlab beramiz. Mana qo'llariga ham e'tibor berib qo'yasizlar. Juda ham chiroyli qilib ishlangan. Kimgadir ochroq rangi yoqadi, kimgadir to'qroq rangi yoqadi. Kimga qanaqasi yoqsa, xohlagan rangingizda chiqarib beramiz. Komplekt 3 ta pufiga bo'ladi, stoli bo'ladi. Shunaqangi chiroylikkina уголок i ham bo'ladi. Уголок larimiz razmeriga keladigan bo'lsak, 4.30 ga 2.30 razmerda. Bu уголок larimiz o'ngga ham, chapga ham tushaveradi. Puflari shunaqangi bejirim qilib 3 tadan qilib ishlangan. Плюс stollari, stol razmeri 270 ga 90 santi bo'ladi. Stolimiz MDFdan, уголок larimiz materiallari shunaqangi tukli materialdan bo'ladi. Ko'pchilik so'rashadi, уголок larning oyoqlari nimadan deyishadi. Oyoqlarimiz plastmassa quyma oyoq, baquvvat oyoq bo'ladi. Mana baquvvat oyoq. Puflarimizga bir kishidan bemalol o'tiraveradi. Ushbu уголок imizga 10 ta 12 ta odam o'tirishligi mumkin полный komplektga. Bular narxlari полный komplekt stol bilan birgalikda 9 million 300 ming so'mga O'zbekiston bo'ylab 12 ta viloyatga доставка mutlaqo bepul. 9 million 300 ming so'm. O'zbekiston bo'ylab 12 ta viloyatga доставка mutlaqo bepul. Pastda nomerlar bor, bemalol aloqaga chiqib заказ berishingiz mumkin. Chiroyli qilib yetkazib beramiz. Undan tashqari kanalimizga kirib ko'rsalaring, har xil fason, har xil ranglarda уголок larimiz bor va bizda спальный komplektlarimiz ham bor. Pastga Telegram kanalimizni ссылка sini qo'yib qo'yaman. Telegramga o'tib ko'rsalaring ham bo'ladi. Rasmlarni joylab boramiz. Klient uyiga borgan rasm, videolar joylab boramiz. Bemalol Telegram kanalimizga o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Hammaga rahmat, sog' bo'lasizlar, omon bo'lasizlar. Ushbu videoga bittadan like bosib, kommentariyaga o'z fikringizni yozib qoldiring. Ushbu уголок imizni komplekt narxini yana bitta aytib qo'yaman. Полный komplekt 3 ta pufiga shunaqangi уголок i stollari bilan полный komplekt 9 million 300 ming so'm, O'zbekiston bo'ylab 12 ta viloyatga доставка mutlaqo bepul. Pastda nomerlar bor, aloqaga chiqishingiz mumkin. Hammaga rahmat.